Avana mora salamu aleyküm YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan har doim bir dek neva jon. Sizlar Uspanda kanalni ko'rib tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, men bir videoga ko'zim tushib qoldi. Bu videoda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Nexi 2 avtorusumli mashina chet el mashinalari bilan tezlik borasida, tortish kuchi borasida bahs bog'lashgan. Qani bu videoni birgalikda ko'rib tomosha qilamiz. Bizda ishlab chiqarilgan avtomobil yutadimi yoki chet elda ishlab chiqarilganlarini? Tortish kuchlarini birgalikda ko'rib tomosha qilamiz. Marhamat. Acesta că sunt capul de băiat loc. Hai să vedem o cursă foarte interesantă. Vino la start, va da cu câștigătorul de 3-2. El o merge mai departe, din păcate, dreaptă ratat acolo la Honda. Mana sizlar videoni birgalikda ko'rdik. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizning fikrlaringiz biz uchun qiziq. Marhamat.